Amerika'daki Silikon Vadisi'ne borib, o'shani jonli ko'rib kelish niyatim bor lekin. Tezkor hayotni, sen hissiyotlar ham tez o'tib ketib qoladi, o'shani siz bilmay qolasiz. 4 trek bor. Full stack, Android, frontend va ma'lumotlar tahlili. Aslida o'sha ota-onalar mana shu 1 million o'zbek dasturchilariga farzandini yo'naltirib ko'rsa, ajab emas, o'zi kutmagan natijalarga ega bo'lishi mumkin-da. iPhone 12'larimizga to'g'ri keladigan bo'lgan. Allohim mo'jizasini qarangki, u hamma narsani moddiy tomonini o'ylash ham bo'lmaydi. Boyagi savolingizga sizga nima berdi, o'qib nima o'zgarish bo'ldi deganingizda. Bundan 2 yil oldin 1 million o'zbek dasturchisi loyihasi ishga tushgandi. Loyihadagi kurslarni o'qib, yakuniy imtihonni muvaffaqiyatli topshirganlar 100 dan ortiq nano degree dasturlarining birida o'qishni davom ettirishi mumkin. Parkentlik xoliflar oilasi loyihada qatnashib, barcha oila a'zolari bilan dasturlashni o'rganmoqda. Biz oila mehmoni bo'lib, bu haqda gapirib berishlarini so'radik. Silzirda 1 million o'zbek dasturchilari loyihasi e'lon qilindi 2019-yil adashmasam noyabr dekabr oylarida. Va menga mana shu fikr tug'ildi, mana shu naqani o'qiylik billa 1 million o'zbek dasturchi. Birinchi qiziqtirgan tomoni bu platformani mukammalligi. Xohlagan paytda darsdan, ishdan bo'sh paytingizda bilan shug'ullanishligini aytdi va bu narsa menga yoqdi. 2020-yil fevral oyida ro'yxatdan o'tdim. 1 million o'zbek dasturchisi O'zbekistonning 12 yoshdan 70 yoshgacha dasturchilikni o'rganish uchun platforma. Bevosita o'sha arablar bilan kelishilgan loyiha. Bu loyiha aslida pullik turadi. 1 million o'zbek dasturchi loyihasini o'zbekistonliklar uchun tekin qilib qo'ygan. Albatta, pullik kurslari ham bor, lekin boshlang'ich kurslari mutlaqo tekin. Yoshligimdan beri dasturchilik va kompyuter yo'nalishiga qiziqaman. O'tgan yili yozda Uzbek Coder saytida berilgan bepul kurslarni o'rgana boshladim. Android dasturlash bo'yicha o'qidim va ikkita sertifikatga ega bo'ldim. Birinchi bo'lib xohlagan brauzeringizga kirasiz va uzbekcoders.uz deb yozasiz. Ustaga kirasiz va ro'yxatga o'tish tugmachasini bosasiz. Sizning o'zingiz alohida profilingiz bo'ladi. Profilingizda birinchi Udacity bilan bog'lanasiz. 4 trek bor. Full stack, Android, frontend va ma'lumotlar tahlili. Bu video darslarini ko'rish davomida siz ikkita sertifikatga ega bo'lasiz. Birinchisi ishtirok sertifikati, ikkinchisi bitiruv sertifikati. Bu sertifikatni olish uchun sizga testlar yoki maslahatlar beradi. Hamma testlaringiz to'g'ri bo'lsa, sizga sertifikat beradi. Ishtirokchi va bitiruvchi sertifikatni olishdan maqsad nima? Maqsad o'sha 1 million o'zbek dasturchisi loyihasi asosida nano degree imtihonlariga grantni yutib olish. Siz bitiruvchi sertifikatini olgandan keyin elektron pochtangizga sizga xat keladi, yakuniy imtihonlarga qatnashib, xohlasangiz qatnashishingiz mumkin. Yakuniy imtihonlarga ilova orqali o'tiladi. 1 yilda 4 marta bo'ladi yakuniy imtihonlar va bunda barcha qatnashuvchilardan 50 ta dasturchilarni saralab oladi. Nano degree bu 1 million o'zbek dasturchi loyihasini bevosita davomi. O'sha tanlagan trekingiz bo'yicha dasturchilikning qolgan bosqichlarini o'qishingiz mumkin. O'zbekistondan ketish fikri bo'lmagan, lekin O'zbekistondan tashqarida IT sohasini o'z ko'zim bilan ko'rib, Amerikadagi Silikon Vadisiga borib, o'shani jonli ko'rib kelish niyatim bor lekin. Hozirda innovatsion pedagogik texnologiyalar institutida monitoring bo'limida ishlayman. Lekin bu bosqichgacha texnika kollejini rejalashtirish bo'limini, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini axborot texnologiyalar fakultetida tahsil olganman. Ish faoliyatim dastlab hisobchi bo'lib, xalq xo'jaligini o'sha bir necha korxonalarda kasb-hunar ta'lim sohasida faoliyat olib bordim. Hech esimdan chiqmaydi. Har safar bolalarimizga o'yinchoqlar, nimalar olayotganda xayolimizdan o'tadi. Rahmatli otamiz o'sha hozirda endi interaktiv deyapti, u yerda nomi ham bilmasdik unda. O'sha futbol, hokey o'yinlarini
ukam bilan ikkalamizga olib kelib bergani, o'sha vaqt ajratib, har bitta bo'linim nimalarni tushuntirib, birga o'ynab nima qilganlari bizga o'sha hayotimizdagi muvaffaqiyatlarga sabab bo'lgan deb o'ylaymiz. O'sha pul miqyosida olsak, hozirgi netbooklarimiz, o'sha eng iPhone 12larimizga to'g'ri keladigan bo'lgan. Yo'q, hamma joyda ham bo'lmagan. Eng qizig'i o'shanga qattandir kimgadir iltimoslar qilinib olinadigan narsa bu. Zamonamizda kitob o'rni beqiyos. Ayniqsa masalan dasturchiman yoki injenerman degan holatda badiiy adabiyotni chetga surib qo'yishadi. Bu katta xato. O'sha har bir sohani nimasi ham, o'sha injener ham, dasturchi ham bu hayotiy muammoni hal qiladi. U muammoni hal qilganda o'shani ichiga kirish kerak. Badiiy adabiyot o'sha obrazlarga kirishga, o'sha muammolarni tushunishga yordam beradi. Tezkor hayotda san hissiyotlar ham tez o'tib ketib qoladi, o'shani siz bilmay qolasiz. Real hayotda ham o'sha narsa odamimizni mehrsizroq, bemehrroq bo'lib ketishiga ham sabab bo'ldi. Savol berdingiz-ku, pullik kurslar tashkil qilasizmi, pullik o'rgatasizmi deb. Bugungacha pullik kurs xayolimga kelmagan. Chunki hozir qo'shni tumanlardan ham taklif tushyapti o'quvchilarimizga. O'sha 1 million dasturchiga o'rgating bizaga ham deb. Bir ish astoydil vijdonan halol bajarsangiz, Alloh tomonidan ham qaysidir eshikdan, qaysidir siz kutmagan joydan mukofoti bo'ladi. Mana qizimiz hozir 1-chi kursda o'qiydi. Yaqinda o'sha Toshkent davlat texnika universitetiga kirdi. 1-chi kirganda kontrakt asosida o'qishga qabul qilindi. Albatta bizga o'xshagan oila uchun og'irlik qiladi. Lekin o'qishini o'qiydimi yo'qmi ikkilanib o'tirmadik. Kontrakt to'lovini ham topishga harakat qildik, yordamlar so'radik. Allohim mo'jizasini qarangki, bir hafta bo'lmasdan o'qishga kirganlik haqida gruppa Telegram kanallarida e'lon qildi. Qaytadan ko'rib chiqing. O'qishga kirganligingizni chunki lyugotniy o'qishga kirganlarni kvotadan tashqari qabul qilinibdi. O'zgaribdi, o'qishga kirmaganlar kirib ketishi mumkin ekan deb qizim ham kanallariga sinfdoshlari orqali keldi. Naqa qilmaymiz. Mayli chiqmagan jondan umid deb kirib ko'rdik. Ko'zlarimizga ishonmadik. Sizni qizingiz Umarboyeva Hilola grant asosida o'qishga qabul qilindi deb ikkinchi marta xabar keldi. Hamma narsani moddiy tomonini o'ylash ham bo'lmaydi. Hozirgi kunda ko'pchilik shuni o'ylaydi-da, bu narsa nima qilib beradi? Hamma narsani pul bilan o'lchaydi. Masalan, hozir ham buni o'rganaman degan o'quvchiga tayyorman. Va qarindosh, urug', qo'ni-qo'shni, masalan, o'quvchilarni ham o'zim informatikadan ham dars beraman. Asgina bilimi bo'lsa, masalan, kompyuter savodxonligi bo'lsa, qo'limdan kelgancha xo'jayinimdan harakat qilyaptik. O'shanga yo'naltiraylik. Kelajakda biron bir kasbni egasi bo'lib, oilasini boqish uchun sababchi bo'lib qolaylik. Inson inson qiladigan fazilatlari ham shu odamlarga yaxshilik qilish va yaxshilik ulashish deb o'ylayman. Men oilamizda katta farzandman. 1 million o'zbek dasturchilari loyihasida data analist rekida o'zim qiziqishim bo'yicha o'qib, hozirda ham davom ettiryapman. Shu yo'nalishda Toshkent davlat texnika universitetining axborot texnologiyalari yo'nalishida o'qiyapman hozirda. Kelajakda ham shu sohada ketib, o'z kasbimni mutaxassisi bo'lish harakat qilyapman. Men shu ma'lumotlar tahlili yo'nalishi bo'yicha o'qidim. Bu yo'nalishga qiziqqanim uchun men buni choy muddatda o'rgandim. Oilada ikkinchi farzandman. Hozirda dasturlashni o'rganmayapman, ammo kuzatib boryapman. Akam o'rgangan, Androidni men ham o'rganmoqchiman. Keyingi yil 12 yosh bo'lganimdan so'ng o'rganaman. Hozirgi kunda 1 million o'zbek dasturchilarga juda ham qiziqish ko'payib ketdi. Iloji boricha ko'pchilikni qamrab olyapti. Shu jumladan o'quvchilarim ham bu yo'nalishga qiziqishi katta. Saytdan ro'yxatdan o'tish va uni Udacity platformasiga, sinf xonasiga bog'lash juda ham qiyinlashmoqda. Sabab bunga qiziqishi katta va internet tezligi pastligi tufayli. Hozir bitta ish qilyaptim, endi aytmayman dedim. Offline rejimida o'quvchilarga o'rgatish dasturini rejasini ishlab chiqyaptik.
xo'jayinim bilan birgalikda nima ish qilamiz karantinda. Nimamandir bolalarni jalb qilish kerak dedi. Har biriga tavsiya berildi. Mana xohlagan 4 ta treking bor. Xohlagan trekingni o'qi, yo'nalishni o'qigin. Shu o'g'limiz Android yo'nalishini tanladi. Menga shu yoqadi deb. İkkita qizimiz o'zimizning sohamiz ma'lumotlar tahlili trekingini o'qidi. Hozir ota-onalar farzandini mana internetga qiziqib ketayotganini, telefondan boshini ko'tarmayotganini, kompyuterga qiziqib ketayotganini shikoyat qiladi. Aslida o'sha ota-onalar mana shu 1 million o'zbek dasturchilariga farzandini yo'naltirib ko'rsa, bir o'zi kutmay ajab emas, o'zi kutmagan natijalarga ega bo'lishi mumkin-da. Xohlagan shaxsni mana biron narsaga jalb qilish uchun biron narsani reklama qilsangiz, albatta moddiy tomonni o'ylaydi. Masalan, bizga ham bu sertifikatlaring nima qilib beradi? Bu sertifikatlaring nima moddiy manfaat ko'rasan? Masalan, men buni o'qisam, farzandim o'qisa, sertifikat olsa, bu bilan qancha nima bo'ladi? Qatlaga o'tadi, qatga o'qishga kirish mumkin. Shunaqa savollar beradi. Ko'pchilik senga nima foyda berdi? Endi faqat moddiy tomonni ham o'ylash kerak emas. Birinchi o'rinda men shuni aytishim mumkin bemalol. Farzandlarimizning kelajagiga qanaqadir ishonch bo'ldi-da. Demak, mana shu sohani IT sohasida ketsa, IT sohasi hozir eng ommabop yo'nalishlardan biri.